sahifam bitishdi. Yuzimga aytolmagan gaplarni orqadan aytishdi. Necha yillik do'stim faqat ko'zgudagi aks, hamma dushmanim esa ichimdagi tashvishim. Balki bir nimani xato qildim men bu yo'lda. Haqiqat asfaltida ketyapman men piyoda. Shuncha o'ylanib yo'limni topdim. Bu yo'llarimda men kimlarni yo'qotdim. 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 Inson hayoti kulga aylanib ketsa yomon. Inson haqiqatdan sevsa ajraladi har tomon. Meni bor muhabbatim faqat yaratganga. Bandasini sevdim va quladim men tikanga. Hozir hammasi yaxshi, to'g'rirog'i dahshat. Atrofda hech kimga ishonmay qolasan qarshi. Odamzod ko'zlarini egallaganida nafs egalladi haqiqat pastga sekin-asta. Sekin-asta bosganimda o'zimga qadamim. Kimlarnidir ichida uyg'ondi alami. Ammo ularni bilaman, ularni niyati g'alamiz. Hali ko'ramiz kelajakda kim bo'lamiz. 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 Mana yo'limiz o'nay, hayotim qara mahzun. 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 Agarda hayotim meni bo'lganida kitob, unutilmasdan har kuni o'qigan bo'lardim. Zamonaviy shoir bo'lganimdan ko'ra atrofdagi firibni yo'qotgan bo'lardim. Har bir lavha bu hayotimdan lavha. Tunda bir nuqtaga tikilib ichiladi qahva. Xayolimni egalladi faqat bir fikr va bu fikrga qalbim ko'na olarmikan. Mana yo'lim uzun, bu yo'lga shuncha yo'l bosdim. Qo'limda kelajakka bilet ishondim rostdan. Bismillohdan boshlarim bari bo'ladi точно. Bu yo'ldan ketishim kerak, ketaman срочно. Ketaman срочно. Yo GP Sound, yo.